assalomu alaykum hurmatli aziz suhbatdoshim zebin ahmedova man psixoterapevt psixologman va bugun bolangiz nima uchun dars qilmaydi nima uchun bolani dars qildirish shunchalik qiyin degan savolga javob beramiz farzandlarimizni dars qilish qobiliyati bu yillar davomida shakllantirilgan va bolaga do'stona muhabbat tarzida berilgan imkoniyatdir farzand dars qilishi uchun uni diqqat jamlay olish xususiyati o'zini undashi bardosh sabr oldiga maqsad məxsət qo'yish maqsadiga yetish uchun o'zini chorlash ichki xarakterologik xususiyatlaridan kelib chiqadi ya'ni bolaizni tarbiyalash degani bolaga xarakterologik xususiyatlar berish xarakter shakllantirish degan xarakter nima degan insonni jamiyatdagi o'rniga nisbatan munosabati ishga nisbatan munosabati o'ziga nisbatan munosabati ota onasiga ayolga mana shu qilgan mehnatiga bo'lgan munosabatini hammasini xarakterologik xususiyat deymiz ishga bo'lgan munosabati bu vijdonlilik ishchanlik mehnatkashlik e, sabrlilik irodalik xususiyatlari bu ishga bo'lgan munosabati insonni ilmga bo'lgan munosabati ilm olishdan zavqlana olish aliş. ilm olishdan maqsad qo'ya olish olgan ilmlarni qayerda ishlata olishni tushuna olish malakasi bu ilmga bo'lgan munosabatdir farzandingizni o'ziga bo'lgan munosabati bor o'zini hurmat qila olish xususiyati farzand o'zidan yaxshi sifatlarni topa olish xususiyati ham farzandni o'ziga bo'lgan munosabatidir agar siz farzandingizni sen loqaydsan sen bo'lmag'ursan san qo'lingdan kelmaydi desangiz o'ziga nisbatan behurmatlik sifatlarini xarakterini shakllantirgan bo'lasiz yo'q bu qilmagin bu senga qo' yo'q bu o'zimiz qilamiz san qilmagin desangiz farzandingizni shu e, mehnatga bo'lgan munosabatida dangasalikni shakllantirgan bo'lasiz farzand biron narsa qilmoqchi bo'lsa qo'liga bir urib qilma deyotganingiz yoki e, qilganligidan biron bir narsani qo'ldan kelguncha qilsa uni ayblaysiz to'g'ri qilmaganlikda vaqtida qilmaganlikda siz aytgandek qilmaganlikda ayblaysiz va bola mehnat bu ayblov ekan degan xulosaga keladi bolani o'zini hurmat qilishga qilgan mehnatidan rohat olishga hayotdagi o'z o'rnini hurmat qilishga o'rgatar ekansiz ilmga bo'lgan munosabatini ham o'rgatishingiz kerak ilm bu turib oldida besh yoki ikki baho olib o'shani ko'z ko'z qilish desangiz bola baho uchun o'qiydi ilm bu azob deb tushuntirsangiz u azob deb tushunadi ilm bu o'qituvchilarni oldida kimligini ko'rsatib berish desangiz u ko'rsatib berish uchun o'qiydi ilm faqat unga rohat bag'ishlaydi qachonki o'sha masalani yecha olganidan rohatlansa o'sha she'rni aytib bera olganligidan o'zida ulug'vorlik his qıs qilsa qachonki uni miyasi ishlayotgan fikrlarni fikrlay olsa fikrlash nima degani fikrlash bu bitta savolni o'ziga o'zi beradi endi bor bilimlarini yig'ib o'sha bergan savoliga javob berishni fikrlash deb ataymiz bolangiz fikrlashni o'rganishi uchun ilmga bo'lgan iqtidorni shakllantirishi uchun bolani ilmga bo'lgan munosabatida odam bo'lmaysan san agar o'qimasang desangiz bola odam bo'lish nimaligini tushunmasdan turib odam bo'lishim uchun o'qiyman ekan deydi va undan zavq ololmaydi ilm bu qiyin bu ilm dushman ilm bu qo'rqinch degan ma'noga keladi bolaga vaqtdan to'g'ri foydalanishda o'sha işte, ilmni qanaqa qilib dars qilishni o'rgatadigan mana shu kitobni ichida ko'rsatmalar bor <laughs> bolangizni hamma joyda ilm olishni o'rgating ko'chada to'rtta moshinani e, raqamini yodlab qolishga o'rgating to'rt yoshda besh yoshda raqamlarni ertalab bog'chaga borayotganida eslab qolsa kechqurun o'sha raqamlarni yana bir marta aytib berishini so'rang endi aytib bergandan keyin bolangizni rag'batlantiring meni esimdan chiqib qolibdi san esla yodingda de qolibdi deb bola rohatlanadi miya takrorlashni boshlaydi bolani juda ko'pchilik insonlar telefon bilan katta qilishyapti bola telefon orqali o'zini ovutishni boshladi va hayotda ovutish o'zini rohatlanish tinchlanishni telefondan qidirishni boshladi shuning uchun bizni farzandlarimizni ko'pchiligi telefon planshet televizorga kanallarga bog'lanib qolishmoqda farzandlaringizni har bir daqiqasi uni kelajakda qanday inson bo'lishiga mas'ul bo'lgan daqiqalardir farzandingiz bilan birgalikda dars qilar ekansiz o'zi fikrlashiga o'zi qila olishiga imkon bering uzoqlashing yiroqlashing kelib qo'llab quvvatlash yordam yoki savol bor berasanmi deb farzandingizni hurmat qiling dars jarayonini farzandingiz dars qilayotganda unga xalaqit bermaslikni televizorni o'chirib qo'yishni uni dars qilish jarayoni hurmatga loyiq ekanligini ko'rsatib bering shunda farzandingiz ilm bu judayam bir ulug'vor kerakli zavqli jarayon ekanligini ilmli insonlar maktabda o'quvchilarni orasida hurmatga loyiqligini va shu orqali o'zini ham hurmat qilishi kerakligini o'rganadi ilm bu ustozlarni oldida kichkinagina shogirdcha bo'lib ammo o'zini hurmat qilib miyasidan ko'p imkoniyatlar borligini ichki sifatlarini chizish chizmachilik mehnat darsi aytaylik matematika darslarida boshqalardan o'zgacha iqtidor borligini his qilib katta bo'lsin shunda siz ajoyib farzand tarbiyalagan bo'lasiz har bir uyimizni farzandi ilm olishi uchun imkoniyati bor deb o'ylayman ammo bu imkoniyatga hurmatni qo'shib beramiz endi mana shu kitobda dars tayyorlashni o'rgatamiz degan sakson oltinchi betda qism bor mana shu dars bolangizga dars tayyorlashni o'rgatamiz qismini hozir birgalikda tushunib birgalikda o'qib birgalikda hayotga tadbiq etamiz ya'ni farzandingiz dars tayyorlashi uchun nima qilish kerak dars tayyorlash qoidasini tuzish kerak birinchi bola bilan qachon va qancha vaqt dars qilish kerakligi haqida kelishib olish zarur dars qilish qoidalarini uning o'zi bilan birga tuzing bola dars tayyorlashdan oldin stol stul changlarini artishi toza joyda dars qilishi zarurligini o'qtiring va bu ishlarning bolaning o'ziga qildiring dars tayyorlashdan oldin bolani qo'li daftar va kitoblar tartibli bo'lishi sabablarini tushuntirib bering har bir dars tayyorlash jarayonini kemaning dengizga chiqishi bilan tenglashtirib xuddi shuni bola tasavvurida paydo qiling demak farzandingizning kemasi maqsad tomon suzishni boshladi dengizda ma muammolar bo'lishi mumkinligini va ularning faqat irodali kema kapitanigina qahramonlarcha yengib o'tishini tasavvur qildiring bola o'z kemasining kapitaniga aylansin demak mana shu birinchi qoidadan xulosa bolangiz yosh bo'lsa ertak sifatida aytib beramiz bor ekanda yo'q ekan och ekanda to'q ekan bo'ri bakovul ekan tulki yasovul ekan qadim zamonda ayiq polvonlar oilasini bir ayiq polvonchasi kema kapitani bo'libdi ekan endi kema kapitani mana shu orolchadan qirg'oqga u suzib borishi va bu yo'lda u kemani yaxshi boshqarishi kerak ekan yo'lda o'sha kemaga suvlar urilib to'lqinlar urib qo'rqitishi mumkin ekan qilolmaysan boshqa joyga ketib qolasan degan fikrlar kelishi mumkin ekan osmondan chuv chuv etgan qushlar kelib bizga qaragin bizga qaragin deb xayolini ham buzishi mumkin ekan lekin bu kema kapitani ayiqpolvon mardonavor maqsadga yetib borar ekan bu maqsad esa ushbu darsni oxiriga yetkazish kerakligi ekan degan ertak aytib berasiz kema chizishingiz mumkin kichkina bir kema sotib olib berishingiz mumkin va kemani kapitani qilib bolani maqsadga mana shu joyga maqsad qo'yib qo'yasiz matematika darsini bunga vaqt ajratamiz endi nechi daqiqa kerak yigirma e minutmi o'n besh minutmi qanchada ulguramiz buning uchun nima kerak yozib chiqing sabr undash bardosh nimaligini qilolmayman deganda o'zini qo'llab quvvatlash nima deganligini yo'q mani miyamdagi matematika bilimlarim yetadi deb o'ziga qo'llab quvvatlash berish nima deganligini bolaga tushuntirib berishingiz lozim undan keyingi ikkinchi qoida dars tayyorlaydigan makon va muhitni yaratamiz bolaga buni quyidagicha qiyosiy so'zlar bilan tushuntiring kemaning suzish joyini qaroqchilar bilan to'qnashadigan jang maydonini ma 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 paydo qilamiz bolaning dars tayyorlashi uchun o'zining muhim joyi bo'lishi lozim bolaning bir kun yig'ishtirilmagan dasturxonda bir kun e, dadasining oldida bir kun oshxonada dars tayyorlashi noto'g'ri uning ko'z imkoniyatlari to'g'ri ishlashi va ko'z a'zolari azaz to'g'ri rivojlanishi uchun dars tayyorlaydigan xonasidagi yorug'lik talab darajasida bo'lishi kerak bolaga dars qilayotgan kli vaqtda qaddini tik tutishni o'rgating buni kema kapitani dengizda dovul bo'lsa ham rul oldida tik turadi deb tushuntiring farzandingiz dars tayyorlaydigan stolda farzandingiz dars tayyorlaydigan stolda elektron jihozlar bo'lishi mumkin emas bolaning daftarlari va kitoblari uchun javoni keraksiz qog'oz tashlash uchun qutisi bo'lsin yorug'likning yetarli ekanligini ham hisobga oling birinchi farzandingizni dars qilishni nazorat qilish va darslarini tekshirish uchun o'zingizni mas'ul hisoblang ota ona sifatida bolangizni maktabda qanday o'qishi faqat sizga bog'liqligini tan oling ustoz yangi bilimlarni beradi siz esa bola -e bilan shug'ullanib o'rganib kelganlarini mustahkamlaysiz va amalda qanday qo'llashni o'rgatasiz bu bilan ham bolaga ham ustozga yordam bergan bo'lasiz farzandingizga kema o'yinida bosh hakam hukmdor rolini bajarishingizni ayting va shu boshqaruvga uning roziligini olib u bilan kelishing ota onaning ota ona bolasining kemasi talofotlarsiz maqsadga yetishiga yo'l ko'rsatishini ammo kemani bolaning o'zi boshqarishi kerakligini tushuntiring bunda bolangiz uyga vazifani bajarayotib sizning masala misolni yechib berishingizni so'rash mumkin emasligini anglab yetadi shunda bola darsini bajara olmaganligi uchun uni ayblamaysiz uyaltirmaysiz so'ng kemanga qaroqchilar hujum qildimi yoki dovul turdimi degan hazillamo hazilomuz gap so'zlar bilan dars tayyorlash jarayonini maqsadli o'yinga aylantirasiz darslarni maqsad unga ergashadigan farzandingizni kapitan deb biling maqsadga erishishda yordam beruvchi xarita chizib bering qanday yo'l tutish kerakligini dars qilishga yordamchilar <laughs> yollashni <laughs> miyaning imkoniyatlaridan to'la foydalanishni o'rgating kema dovulda qolganda bajariladigan harakatlarning qoidalarini tuzing bolaning miya faoliyatini xotirasini ildamligini ozodaligini layoqatini to'g'ri shakllantirishingiz kerak kema jang uchun hozirlandi va okean sathida bayrog'ini ko'tardi kemada ko'tarilgan bayroqni farzandingizning kundaligi deb tasavvur qiling kemadagi baland jaranglagan g'oliblik qo'shig'ini uning e'tirof etilishi deb izohlang farzandingizning yutug'ini birgalikda nishonlang bolaga nisbatan dushmanlik pozitsiyasida turmang uning xatolarini to'g'ri munosabatda bo'lishini o'zizda shakllantiring xatolari uchun bolani ayblamang unga yordam bering va bu yordam masalasiga yechim bo'lsin ayniqsa farzandlaringiz uchun dars tayyorlab berming o'zing qil shuni ham bajara olmaysanmi shuni ham so'rash uyat deyish bola ruhiyatini sindiradi bolani dars tayyorlashidagi boshqa sirlar ushbu kitobda siz va sizning farzandlaringizni dars tayyorlashi uchun qanaqa to'siqlar muammolar bor hammasini imkoni bor hurmatli ota ona faqat bu bilimlarni kitoblardan qidiring agar farzandingiz dars tayyorlashga qiynalayotgan bo'lsa biz farzandingizni testdan o'tkazib xotirasi yomonmi diqqatini jamlay olmayaptimi giperaktivlik sindromi bormi aqliy rivojlanishi qaysi holatda ekanligini va yana qancha kerakli sifatlar va keraksiz muammolar borligini aniqlab siz sizning oilangizga yordam beramiz bizga murojaat qiling psixoterapevt zebins ahmedovaman biz va bizning komandamiz sizning farzandingizni yaxshi o'qishi uchun chiroyli xizmat qilib berish uchun shay